Qoidalarning 92 bandiga ko'ra to'xtash taqiqlangan joylarda, aholi yashash joylaridan tashqarida 2-1 yo'l belgisi bilan belgilangan yo'llarning qatnov qismida, temir yo'l kesishmalariga 50 metrdan kam masofada, 3:27, 3:28, 3:29, 3:30 yo'l belgilari yoki 1:4, 1:10 yo'l chiziqlari ta'siri doirasida to'xtab turish taqiqlanadi. 5:15 va 7:17 yo'l belgilari yoki 1:24 yo'l chizig'ining birgalikdagi ta'siri doirasida nogironligi bo'lgan shaxslar tomonidan boshqariladigan transport vositalari bundan mustasno.